Uchinchi xat risalatu talabi ma'lumatin debdi. Risala xat, talab so'rashi, ma'lumot so'rash xati, ya'ni ma'lumot so'rab yoziladigan xat. At-tarix al-thamin wal-ashrun min shahri mayu عام 2025 إلى قسم العلاقات العامة المركز الثقافي البريطاني. إلى كم جلسة قسم العلاقات العامة، قسم بölüm aloqalar al-amma ommaviy aloqalar bo'limi, ya'ni jamoatchilik bilan ishlaydigani jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi, ya'ni umumiy aloqalar bo'limi desam bo'ladi yoki jamoatchilik bilan ishlash bo'limi. Al-markazu saqofiyul baritoniy. Al-markaz markaz, saqofiy madaniy markazi, Britaniya madaniy markazi. ilal markazi saqofiyul baritoniyda Britaniya madaniy markazi ommaviy aloqalar bo'limiga. Mavzusi bu xatni mavzusi nima desa aytyapti. Talabu ma'lumatin, ma'lumot so'rash, an haqida, davrot to'garaklar, al-lug'atil inglizi, ingliz tili to'garaklari haqida ma'lumotlar so'rash. As-sadatul a'izza'u, aziz janoblar deyapti. Kim ism familiyasi yo'q, bilmaydi, shuning uchun aziz janoblar deb qo'yib olyapti. Tahiyyatun tayyibatun va ba'd. Pok salomlar va undan keyin deyaptilar. Yoki pok salomlardan keyin yoki samimiy salomlardan keyin arg'obu fil istifsari anil baromiji va davroti tadribiyatil mutawaffirati ladaykum fi majalil lughatil ingliziyati lil mustaval mutawassiti. Arg'obu xohlayman degani fil istifsar aniqlashtirishni, so'rab olishni, an haqida, al baromij dasturlar haqida, va davrada to'garaklar haqida, at-tadribiya amaliy to'garaklar haqida, al mutavaffira berilayotgan, ladaykum sizlarda, sizlarning huzuringizda taqdim etilayotgan yoki berilayotgan amaliy to'garaklar va dasturlar haqida ma'lumot olishni xohlayman. Fi majali lug'atil ingliziya, ingliz tili sohasida, lil mustaval mutavassit, mustava daraja, al mutavassit o'rta daraja uchun, ya'ni o'rta darajada biladigan talabalar uchun ingliz tili sohasida sizlarning huzuringizda berilayotgan amaliy to'garaklar va dasturlar haqida aniqlashtirib olishni yoki ma'lumot olishni xohlayman deyapti. Ana men muvazzifun fi shirkatin xossatin, men muvazzaf degani nima? Muvazzaf ishchi degani, xodim degani. Muvazzif ish beruvchi degani bo'ladi. Shuning uchun muvazzaf bo'ladi. Men xodim, fi shirkatin xossatin, bir xususiy korxonadagi ishchiman. Va as'a, va harakat qilyapman ilaga, nimaga? Tahsin, yaxshilashga, ila tahsini maharati lug'aviyya, xossatan fi maharati al-muhadathati wal murasalati ar-rasmiyya. Men xususiy korxonada xodimman deyapti va til mahoratlarimni xususan rasmiy yozishmalar va og'zaki suhbat yoki suhbatlashish mahoratimni yoki malakalarimni yaxshilashga harakat qilyapman deyapti.
arju minkum sizlardan so'rayman, umid qilib qolaman, tazvidi menga berishlaringizni, bi ma'lumatin shamilatin ma'lumotlarni berishlaringizni. Qanaqa shamilatin o'z ichiga oluvchi degani. Havla atrofida nima oid degan, nimaga oid? Mavaidi davrot, mavaid vaqtlari, ad-davrot to'garaklarning vaqtlari haqida. To'garaklarning vaqtlariga oid ma'lumotlarni o'z ichiga, to'garaklarning ma'lumotlar havlari haqida desa ham bo'ladi. Ya'ni yoki shunchaki to'garaklarning vaqtlarini o'z ichiga oluvchi ma'lumotlarni havlani tashlab ketsa ham bo'ladi. Nizomi dirosati dars tartibi, o'qish tartibi, masalan, huzuri au anbot. Offline onlinemi degani, huzuri offline, anbot online. Ya'ni qatnab o'qiladimi yoki anbot masofadanmi deyapti. At-takalif narxlari deyapti, pullar. yoki to'lovlari desa ham bo'ladi. Va adadu saati mu'tamida, adadu soatlari soni, al mu'tamida asoslangan, likulli davra, har bir to'garak unga tayanadigan yoki har bir to'garakka tegishli desa ham bo'ladi. Har bir to'garakka tegishli soatlar soni. Shu narsalarni bilmoqchi ekan. Endi umumlashtiradigan bo'lsak, oxiridan kelsa ham bo'ladi. Men sizlardan, endi oxiridan ketaveramiz. Har bir to'garak kulli davlatdan ketyapti. Har bir to'garak uchun tegishli bo'lgan soatlar soni, takalif, to'lovlar, o'qish tartibi, bitirib qavs ichida qatnab o'qiladiganmi yoki masofami? Davrot, mavaidu davrot, to'garaklarning vaqtlari ne o'z ichiga oladigan ma'lumotlarni berishlaringizni umid qilib qolaman. Ma'lumotlar bilan ta'minlashlaringizni desam bo'ladi, umid qilib qolaman. Kama awaddu al-istifsara in kanat hunaka ikhtibarat وتحديد مستوى وما إذا كانت شهاداتكم معتمدة من جهة رسمية دولية مثل كامبريدج أو IELTS أو IELTS. Shuningdek, avaddu deb fe'l bilan boshlanayotgan oxiridan kelsa ham bo'lar ekan. Siz belgidagi vagacha alohida qo'ying. Agar vagacha alohida qo'yadigan bo'lsangiz, baribir oxirini aytmaslik kerak. Ya'ni shuningdek degandan keyin tahdid mustava belgilash haqida, tahdid mustava darajani belgilash imtihonlari bormi deyapti. Daraja imtihonlari borligini va agar bo'lsa, IELTS yoki Cambridge kabi davlat dualiya xalqaro, IELTS yoki Cambridge kabi xalqaro rasmiy tomonlama tayangan yoki asoslangan guvohnomalaringiz
bilmoqchiman deyapti. Yoki bilishni xohlayman. Avadul istifsaro dedik. Shu bilishni xohlayman. Atamanna, agar bu verguldan bo'lasam qiyin bo'lar ekan, oxiridan kesish ham mumkin. Unda shuningdek deb turib oxiridan ketilaveradi. IELTS yoki Cambridge kabi xalqaro rasmiy tomonlama asoslangan guvohnomalaringiz bormi? Bor yoki yo'qligini bilsam bo'ladi. Va ma idza kanat. Va ma idza kanat. Agar bor bo'lsa, yoki borligini. Va darajani belgilash, tahdidni belgilash imtihonlari borligini aniqlashtirib olishni, bilib olishni xohlayman deyapti. Atamanna an atamakkana min at-tasjili fi aqrabi fursatin munasibatin deyapti. Xo'p, oxiridan kelamiz. Atamanna degan fe'lga qo'ygan shuni. Aqrob, eng yaqin munosib vaqtda, fursatda, eng yaqin munosib fursatda eng yaqin munosib fursatda tasjil degani ro'yxatga olish. Ro'yxatdan o'tish ham atamakkani imkoniga ega bo'lishimni atamanna, xohlayman. Eng yaqin munosib vaqtda ro'yxatdan o'tish imkoniga ega bo'lishini xohlayman deyapti. Ashkurukum muqaddiman ala ta'awunikum. Sizlarga yordamlaringiz uchun, ala ta'awunikum, yordamlaringiz uchun muqaddiman, oldindan ashkurukum, minnatdorchilik bildiraman. Va atatalla'u ila raddikum fi aqrabi vaqtin mumkin. Va mumkin bo'lgan eng yaqin vaqtda javobingizni sabrsizlik bilan kutaman deyapti. Attol emas, atatollau degani. Sabrsizlik bilan kutaman. Ma xolisul ehtirom, samimiy ehtirom bilan Laylo Ahmad degan. Keyin elektron pochtasini yozib qo'yibdi, keyin telefon nomerini yozib qo'yibdi.